assalomu alaykum hurmatli vatandoshlar odatdagi yangiliklarimizni boshlaymiz boshlashdan oldin katta iltimos meni ko'rayotgan bo'lsangiz podpiskani bosinglar podpiska bizning kanalimizga rivojlanishiga juda ham yordam beradi iltimos shuni bosib qo'yinglar hurmatli yurtdoshlar uyingizga yu sifatli va hamyonbop narxlarda zamonaviy turdagi darvoza o'rnatmoqchimisiz unda sizga namangan darvozalarini tavsiya etamiz darvozalarning kvadrat metri 450 yuz ming so'mdan 2 million so'mgacha do'stlarimiz bir necha yillik tajribaga ega o'zbekiston bo'ylab yetkazib berish va o'rnatib berish mutlaqo bepul ekraningizdagi ushbu raqam orqali bog'lanib to'liq ma'lumotlarni olishingiz mumkin diqqat migrantlar uchun tezkor noxush xabar rossiyaning krasnoyarsk o'lkasi hokimiyati chet ellik migrantlarning taksilarda shuningdek iqtisodlashtirilgan do'konlarda tamaki mahsulotlari va alkogol savdosida ishlashni taqiqladi qonun ikki ming yigirma beshinchi yil birinchi martdan kuchga kiradi bundan avval esa o'n to'rtta mintaqa migrantlarning ishlashiga cheklov kiritgan edi videoga layk bosib kanalimizga obuna bo'lishni unutmang rossiyadagi eng so'nggi yangiliklarni birinchilardan bo'lib bizning kanalimiz orqali doimiy ravishda kuzatib borishingiz mumkin e'tiboringiz uchun kattakon rahmat